Hammaga salom, do'stlar. Sizlar bilan Gamer Uz kanali. Bugungi rolikimizda Roblox o'yinida Game Club o'yinini o'ynab, maza qilib dam olishga harakat qilamiz. Unda ketdik. Birinchi mana bu yerga bor deyapti. Mana bularni ochamiz. Xo'p. Ha, рандомный tushar ekan. Juda zo'r. Qani, ko'raylik. Boshlanishiga bo'laveradi. Boshlanishiga bo'ladi. Xo'p. Mana bu yerda nima qilamiz? Aylantiramiz. Ha, bu yerda upgrade qilishimiz mumkin ekan. Xo'p, necha dollar? 4 dollar. Bizniki necha dollar? Ko'rinmas ekan. Mana bu yerga boramiz. 100 dollarga yana bitta. Hop. Hop. Yaxshi, yaxshi. Yomon emas, yaxshi. Xo'p, bu yoqqa boramiz. Ha, 2 dollar ekan oldingisi, hozir 4 dollar, endi judayam zo'r bo'lyapti. Bu yerda narxlarni ko'tarsak bo'lar ekan. Bizda 117 dollar bor. Bu necha dollarni ko'rsatyapti? 30 dollar. Va omad, lucky. Va mana buni aylantiramiz. Hop, qani nima tushdi? Monito. Bu yoqqa ko'rsak, hozir olganimizda ko'rinadi shekilli. 2 dollar, 2 dollar. Mana endi qimmatlashdi, bolajonlar. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'ling. Hop, yana. Hop. Hop, yana nima tushar ekan? Nima tushadi? Nima tushadi? Nima bu? Nimaga kerak? Kerak emas bu. Boya oldik-ku. Qani, nima? Monitor? Yo'q, bu ham kerak emaydi. Kerak emas. Вообще musul narsalar tushyapti, bolalar. O, mana shu yaxshi. Opale. Hop, mana shuni kuchaytirishimiz kerak. Mana чётко. Va odamlar ham kelyapti. Yana bitta stul. Stol deyishim. Hop. Hop, hop. Wow. Bo'ladi, yomon emas, bolalar. Hop, ularni ham aylantiramiz. Qani, qani, qanaqa upgrade tushadi? Nima bu? Ha. To'xtanglar, ana necha pul edi? Ko'rib bo'lmaydi-da. Olaylik. Bu 7 dollar, bu 3 dollar kerak emas. Hop. Qani, qaysi bir tushadi? Wow, nima 22 dollar. Voshshe-yu. Hozir qaraymiz. Ko'rinmas ekanmi? Ko'rinmas ekan. Ko'rdilaringmi mana? Mana, mana judayam zo'r. Hop, qaysi birga o'rnatamiz mana bunga. Mana shuni kuchaytirib tashlaymiz. Hop, kompyuter o'ynashyapti. Qani nima tushdi? Monitor. Ha, da kerak bizaga. Boshqalarni ham upgrade qilishimiz kerak-ku. 2 dollar ekan, bu 4 dollar. Xo'p. Yana bitta mana bundan qo'shamiz. Ikkita bo'ldi mana bolalar. Hop. Qani tez tushsin bitta. Va ikkalasi ham monitor. Buni olamiz, bolalar. Qimmatroq ekan, 10 dollar. Bu 4 dollar. Mana buni almashtiramiz. Mana. Voy, чётко ko'rinadi-yu. Hop, bu nima? Bilmayman. Destroy. Ha, bitta, yana bitta stol. Bo'ldi. Bularni ham ochamiz va bularni ham ochamiz. Wow, bolalar. Mana bu monitor вообще zo'r ekan. Ko'rasizlar. Buchi. Bu loy. Bu kerak emas. Aylantiramiz. Xo'p, bolalar, men 1000 ta bo'lganimda birinchi streamimni qilaman. Xo'p, 2 dollar, 2 dollar. Olamiz. 4 dollar, 22 dollar, 2 dollar, 4 dollar. Buchi. Buchi necha dollar? 4 dollar. Mana buni almashtiramiz. Hop, чётки. Mana bunaqa qilib qo'yaymi yo mana bunaqami? Mana shunaqa. Xo'p, qani мощный sidan tush, мощный. Hop, PC 53 dollar deyapti. Olamiz. Bu 53, 57 dollar, 57 и 7 dollar almashtiramiz. Luckyni ham qilamiz. Yana lucky, yana lucky. Lucky degani ingliz tilidan o'zbek tiliga tarjima qilganda omad degani. Bizga umuman kerak emas bular. Yana upgrade. Xo'p, to'r kerak emas. Loy hammasi, loy. Nima bu? Ha, monitor. Mishka. Boyagi narsalar-ku. Ketdikchi bo'ldi. Nargisini ko'rib kelaylikchi. Xo'p, brat nima xos? Endi boshlabdi bu ham menga o'xshab. Buni ko'raylikchi. Hech nima yo'q-ku bolalar. Hech nima yo'q. Nimaga ko'rinmayapti bilmayman. Xo'p, mana buni ko'rib kelamiz. Oh my god, bolalar. Nima bu? Ovqat ham qilyapti. Ovqat ham yeyapti. Qani ikkinchi etajga. Go, what the fuck? Men o'tirmoqchi edim. O'g'irlab olmaski. Vosh, zo'r ekan bori. 4-etajni ko'raylik. Wow. Har bir etaj zo'r ekan boru. Xo'p, meni bosamiz. O, cho'tki. Cho'tki bolalar. O'zimiz ham rivojlanib ketamiz. Bu kerak emas. Xo'p, bolalar, nima tushdi? Monitor i nima bu? iPhone nimadir. Xo'p, monitorni olamiz. 10 dollar. Bu 4 dollar ekan. Bu 4 dollar bo'ldi. Endi bu qimmatlashdi. Xo'p, nech? O. Nima tushunmadim. Xo'p, bolalar. Mana bunaqa sakrab ketsa ham bo'lar ekan. Da, baribir sakrab ketsa bo'ladi. Xo'p, yana bitta stul. Stul deyveraman, stol deyishim. Xo'p. Loy ekan, loy. Xo'p, yana sprint. Sprint. Qani zo'rdan tush. Ay, hammasi loy. Lekin luckyni oshiruvdim, 50% bo'ldi. Bo'lmaydi. Necha dollar deydi? 2 dollar. Bo'lmaydi bolalar. Bu yoqda bo'lmaydigani bor. Ha, bor. 10 dollar. Bu necha dollar deydi? Necha dollar deydi? Ha, 4 dollar ekan. Mana shuni almashtiraylik. Xo'p. Bu nima? Klaviatura umuman kerak emas. Loy bu ham. Sekundiga 40 dollar kelyapti. Bu keyboard yana shumi? Almashtiradigan bormi yana? Da, bor. O, mashe zo'r-ku. Ha, almashtiradigan anna bor. Aniq yoki yo'qmi? Bu 4 dollar ekan, almashtiramiz. Hammasini upgrade qilyapmiz bitta bittadan. Bu nima? Bularga Robux hacker. Hacker. Hacker nima qilar ekan, bilmayman. Bu Elitor. Ha, 4 dollar ekan Elitor deyapman. Xo'p, bolalar, bu endi yana spin. Hop, case, yana monitor. Xo'p, hey, man kerak. Mana buni olib aylanib chiqaylikchi, qanaqa ekan. Wow, mana buniki ko'p ekan. Вообще. Oh my God, qanaqa dinozavr bu? Wow. Ular raketami bu? Ha, raketali stul. Shu zo'r ekan lekin. Bizniki ham xudo xolasa shunaqa bo'ladi. Hop, yana bitta. Hop, zo'rdan tush. Oppa, oppa. Nima bu? Pro PC. Ha. Wow, wow. Wow! Вообще yo'q. G'ajib tashlayman deyapti. Qaysi biri, qaysi biri? Mana shuni almashtiramiz. Wow, вообще zo'r bo'ldi bolalar. Kerak emas. Bu ham kerak emas. Loy. Xo'p, bolalar, yana zo'rdan tush. Lakkini oshirib yuboramiz. Xo'p, xo'p, xo'p. Bu necha? 2 dollar, bu esa 10 dollar. Mana shuni almashtiramiz. Lucky zo'r narsa ekan bolalar. Albatta siz videoga like bosib kanalimga obuna bo'ling. Xo'p. Mana shuni almashtiramiz. Mana shuni endi faqat kuchaytiramiz. Zo'r ekan. Mana buni keysni qaranglar bolalar. Вообще g'ajib tashlayman deyapti-yu. Xo'p. Keys ham zo'r. Wow. Nima? Xo'p, zo'r ekan. Yana nimalar bor? Kerak emas bular. Xo'p, xo'p, xo'p. Nima tushadi barabanimizdan? 3 dollarlik. 3 dollarlik bo'lmaydi. Bu ham bo'lmaydi, bu ham bo'lmaydi. Qani, qani, qani. Wow, bolalar. 60 dollar. 60 dollarlik monitor. Ana unda 60 dollar ekan shunda. O, buni ham kuchaytiramiz. Вообще zo'r. Ha, buni aylantiramiz. Bo'lmaydi. Nimaga haligacha qilib bo'lmayapti bu stulni? Ha, bizda 11 300 ming dollar bor ekan. Bu 15 000 dollarga berar ekan. Pulni oshiramiz. Bu zo'r. Bu nima? Open. Bolalar stul berar ekan. Stol berar ekan. Xo'p, davay mana shuni qilamiz. Elementardan. Ha, da, elementarda. Close. Wo, вообще. Mana buni kuchaytiramiz yana. Faqat kuchayadi bu. Endi mana shu yerda o'tirgan odam ko'p to'laydi. Sekundiga 115 dollar. Yomon emas, yaxshi, yaxshi. Lucky, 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 lucky. Xo'p. Almashtiramiz. Xo'p, bolalar, qani qaysi biri tushar ekan? O, nima, kimlarni ko'ryapman? 60 dollarlik monitor. Endi boshqasiga qo'yamiz. Bunga qo'yamiz. Xo'p, juda ham zo'r bo'lib ketyapti bizni kompyuterxonamiz. Xo'p, nima tushdi? Loy degan tushdi, loy degani. Xo'p. Nima tushdi? Yanami? Bo'lmaydi. Boshqalarnikini aylanib turamiz. To'g'rimi bolalar? Mana zo'r edi, mana buniki. Xo'p, bularni ko'ramiz. Bu yerda ham hech nima yo'q ekan. Xo'p, ana bu yerda ikkinchi etajini ko'ramiz endi. 3, 4, necha etaj? 1, 2, 3, 4, 5 ta etaj ekan. Hop, lekin mana buni ko'ringlar. Mana bu keys qaranglar. Wow. Даже mana bu yerda сок ham bor ekan. Nima, Moxitomi? O'ynayapti nimadir, брат. Ikkinchi etaj. Xo'p. Xo'p, mana buni qaranglar. Xotlan chekib o'tiribdi. Hech kim yo'q. Tualet? Tualetmi bu, nima? Wow, mana bu kes вообще dim zo'r, dim dim. Xorazmliman. Xo'p, mana buni qaranglar. Endi uchinchi etaj. Wow. Kimsiz? Breadbek? Nonbek? Nonni qaranglar. Xotlan chekib o'tiribdi. O, zo'r ekan, bolalar. Endi o'zimiznikini rivojlantiramiz. Uyga bosamiz. U mana odamlar kelib boshlayapti. Judayam zo'r va yana stol va zo'rdan tush, iltimos. Dahshatli yanadan tush. Voy. Ko'p bo'lmaydi-da, bolalar. 10 dollar. Legendary. Okean monitor. Nima deyapti bu? 450 dollar. Давай, qo'yamiz shuni, qo'yamiz. Mana bunga qo'yamiz. 2 dollar ekan shu monitor. Xo'p, mana buni ham almashtirib olamiz. Xo'p, mana kirsangchi. Mana bunga qo'yamiz. Zo'r-a? Albatta zo'r bo'ladi. Xo'p, endi qaysi biri tushadi? Yana loyman deganlar tushyapti. Xo'p, bizni ikkinchi etajimiz qachon bo'larkan, bolalar? Xo'p, nima bor? Nima? Yangi keys. Ana u nima? Buloy ekan. Mana shuni olamiz, bo'ldi. Wow, mana bu ham dahshat ekan. Imamga qo'yamiz. Wow, bo'ldi. Shu zo'r bo'ldi-yu, bo'ldi. Wow, mana buni qaranglar rangini. Zo'r. Odamlar kelyapti. Bu nima? Tushunmayapman-da. Rare NPC change. Yana bitta stol qo'yish kerak, stol, stul. Xo'p, aylantiramiz, nima qilamiz boshqa? Har qaysi biri tushadi, bolalar? Xo'p. Loyman degani tushdi. Lucky oshilan, lucky. 70% luck, omad bo'ldi bizda. Wow, yana shu monitor mana shuni. Wow, yana shu zo'r-a, bolalar. Lekin qaniydi u? Men bundan zo'r emas-da. Mana shu. Mana shuni. Xo'p, qaysi biriga qo'yamiz? Bu 7 dollarga. O, mana shunga qo'ydik, bolalar. Hammasini shunaqa zo'r qilib chiqish kerak. Va pullarni ham oshiramiz. Pullarni ham oshirdik. Xo'p, bolalar. Xo'p, zo'rdan tush. Zo'rdan tush. Bo'lmaydi. Bu ham bo'lmaydi. Bu bo'ladi, chidasa bo'ladi. Qaysi biriga qo'yish kerak? Bu 22 dollar, manikichi. Maniki 10 dollar ekan. Bu 2 dollar. Hop, normal qildik. Spin, spin. Sekundiga 374 dollar. Monitor, okean monitor. Okean monitordan qo'yamiz, da bolalar. Mana shunga qo'yamiz 60, mana shunga. Wow! Bolalar, mana shu o'tirgan odamni vashshe mazza ko'radi boru. Mana bu keys qaranglar, klaviaturani qaranglar, mana monitorni qaranglar, stolni qaranglar. Endi bittasi qolib turibdi-da, stul. Qani borib Anaqa qilamiz. Chair. O. 1 millionga berar ekan. Mebel olib bo'lmayapti. Elementarda turibdi. Oo, mana eng zo'r setup mana shu bo'ldi bolalar. Mana juda ham ko'p pul olib keladi menimcha shu, albatta olib keladi deb bolalar. Xo'p, yana bitta stol. Wow, normal chidasa bo'ladi bolalar. 2 dollar. 2 dollar, 2 dollar. Xo'p, bolalar, endi qaysi biri tushadi bolalar? Qaysi biri tushadi? Bo'lmaydi-da, faqat monitor tushyapti. Bitta bir zo'rman degan keysdan tushsa, what the? Mana shu bo'ladi bolalar. Qaysi biriga qo'yamiz? Mana bolalar. Mana kompyuterxonamisan, kompyuterxona. Xo'p, endi qaysi biri tushadi? Bo'lmaydi, loy. Lakin pulimiz ham yetmaydi. Xo'p, qaysi biri tushadi? Bola. Claim. Bo'lmaydi. Hammasi bo'lmaydi. Xo'p. Pullarni oshiramiz. Sekundiga 668 sekund. Xo'p, 22 daqiqa bo'lib ketibdi video boshlaganimizga. Xo'p, mana bo'lar ekan-ku. Chidasa bo'ladi bunga. Xo'p, bolalar, videoni shu joyigacha ko'rgan bo'lsangiz, Abdushi rahmat va videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta videoga like bosib kanalimga obuna bo'ling. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.